Bir Nobel hikayesi. İnsaniyet tarihi ma'rif bilan fojia orasidagi bir musobaqani kun sari texmi kuchli xotirlatmoqda. Higi Willis. Maria Sklodowska yanvar qo'zg'oloni bostirilib 3 yil o'tgandan keyin 1867 yilning noyabr oyida Polshalik bir oilaning 5-farzandi bo'lib dunyoga keldi. Mariyaning onasimi, dadasimi ma'rifchi edi. Lekin 5 bolani beqishga majbur bo'lib qolg'ashqa, onasi shu kungacha davomlashtirib kelgan maktab rahbarligidan ayrildi. Dadasi Vladislav bo'lsa, matematika va fizika o'qituvchisi edi. Mariya dunyoga kelib, 1 yildak vaqt o'tgandan keyin to'liq o'rta maktabning muavin mudirligiga o'sdi. Va bu vazifani 5 yil o'tgandan keyin rus amaldorlarining ziyonkashligiga uchrab, xizmatidan ayrilib qoldi. Bu jarayonda oilaning beshiga moddiy qiyinchiliklardan boshqa musibatlarmi keldi. Mariya yoki oilasidagi atilishi bo'yicha Mania 5 yoshida ochillarning biridan 8 yoshga kirgan chog'ida onasidan ayrilib qoldi. Lekin bu musibatlar bir tarafdan Mariyaning ruhida bo'ronlarni paydo qilsa, yana bir tarafdan oila a'zolarining bir-biriga texmi cho'nqur muhabbat bilan muomala qilib, bir gavdaga aylanishiga vosita bo'ldi. Oilani bir arda tutib turgan bu mustahkam rishtalar orasida bilim va san'atmi alohida o'rinni egallaydi. Atilari Mania bilan uning qarindoshlarini faqat ko'ngil bo'lish va mehr-shafqat bilan emas, ayni vaqtda ilmiy jihatdan oziqlantirgan edi. Buning shu davrning ma'na va ahamiyatiga muvofiq bir xil ta'lim-tarbiya faoliyati ekanligini tushunib olish qiyin emas. Maniyaning uydan boshqa Varshavadagi nurg'un uylarda mushuningga o'xshash holat davom qilmoqda edi. Asosan degidek barliq polshaliklarga o'xshash Maniyamu ruslarga qarshi qo'zg'olonlarga bir qancha a'zosi bilan birlikda ishtirok qilgan bir oilada o'sib yetildi. Va milliy qarshilik ko'rsatish engini mushu atmosfera ichida qong'udek sumirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Maniyaning buvisi Yozef 1830-yildagi qo'zg'olonda zambirakchi bo'lib vazifa o'tagan va qo'zg'olon asnosida ruslarga asirga tushib qolgan edi. Tag'isi Zidislav bo'lsa, yanvar qo'zg'olonida 2 qatim yaralangan. Oxiri Fransiyaga qochib ketgan edi. Yana bir tag'isi Henrikmi mazkur qo'zg'olonga qatnashgan bo'lib, Mania dunyoga kelganda Sibiriyada 4 yillik surgun jazosini tortmoqda edi. Maniyaning otasi Vladislav bo'lsa, siyosiy jihatdan organik xizmatchilarning tarafiga tushadi. Biroq bu uning romantiklar bilan hech qanday aloqasi yo'q deganlik bo'lmaydi. Mania ilm va adabiyot bilan otasining soyasida tanishdi. Dadam tabiat haqida gap qilishni va uni tushuntirishni to'liq yaxshi ko'radi, deydi Mania. Afsuski, o'ylaganlarini sinoq qiladigan bir tajribaxonadan mahrum edi. Maniyaning o'g'il qarindoshi Yozefmi otasi to'g'risida biz cho'ng bo'lgan chig'imizdami har turli savollarga duch kelganda go'yoki bir ensiklopediyaga o'xshash uningga murojaat qilardik, deydi. Vladislav adabiyotga qiziqadi. U rus, fransuz, ingliz va nemis tillarini biladi. Shanba kunlari kechda 7 dan 9 gacha Maniyalarning uyida adabiyot darslari bo'ladi. Bu yig'ilishlarda Vladislav oila a'zolarini atrofiga yig'ib, ularga jarangliq ovozi bilan qat'iy sun'iylik aralashtirmasdan she'r, nasrlarni o'qib beradi. O'qigan asarlarning ko'pinchisi surgundagi polshalik romantiklarning cheklangan she'r va nasrlardan iborat edi. Mariyaning otasi Helena
Bu şiirlar orqali dadam bizga Polshaning ishg'olchilariga qarshi nafratni singdirdi deydi. Mariyaning she'rlariga bo'lgan qiziqishmi Polsha adabiyotining bu shahona asarlar soyasida cho'nqirladi. U oqshomlari hammamizga kuchli huzur bag'ishlaydi va vatanparvarlik tuyg'ularimizni yangilaydi. Yazlıq ta'tilning bir qismini o'tkazgan ikki tog'asining uylaridimi Mariya o'xshashla ilm va san'at havosidan nafaslanadi. U yana kelib bevosita o'rindalgan naqshi musiqalarni qanig'idek anglash imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu tog'lardan Henrik yanvar qo'zg'alganidan keyin Sibiryaga surgun qilinib, u yerda 4 yil turgan edi. Uning yana bir tog'asi Viladislavning uyimi kitoblarga to'shib ketgan edi. Har ikkisila skripka chaladi. Mushundaq ilm, san'at va vatanparvarlik muhitida Mariyaning o'rta maktabni bitirishi qiyinga to'xtamadi. Biroq navbat universitet o'qishiga kelganda boshqa jinsdoshlarga o'xshashla u oldida taqoq eshiklarni ko'radi. O davrlarda qurbi yetadiganlar chet ellarga ketib o'qishni boshqa davlatlarda Polshadagiga qaraganda nihoyat erkin sharoit ostida davomlashtira oladi. Mariyaning bo'lsa undaq imkoniyati yo'q edi. Uning bilan birga vaziyatni taltuks umidsiz deb ketgilimi bo'lmaydi. Nurg'ulg'an polshalik yoshlarga o'xshash u uchar universitetga tizimga oldirdi. Mariya Sklodoviska Uchar universitetining boshlang'ich mezgillarini oradan yillar o'tgandan keyin tovandikicha bayon qiladi. Mening guruhim davlat istiqbolining xalqning ong va kayfiyatini yuqori ko'tarish uchun sarf qilinadigan tirishchanlik bilan qutuladiganligiga ishongan yoshlar guruhlarining biri edi. Bir yerga jam bo'ldik va bir-birimizga oqshomlari dars o'tishni qaror qildik. Har birimiz boshqalarga o'zi eng yaxshi biladigan narsalarni tushundiradi. Mariya Atsi Bronya bilan birlikda Uchar universitetida o'qishni davomlashtirdi. Ikki Atsingil bir planni o'ttirib qo'ydi. Ular bir amallarni qilib Parijga berib ilgirlab o'qishni davomlashtirmoqchi edi. Bunun uchun oldi bilan Mariya ishlab Bronyaning chiqimlarini qamdaydigan. Arqadan Bronya o'qishni bitirgandan keyin topgan puli bilan Mariyani o'qitadigan bo'ldi. Bu planga asosan Mariya Varshavaga nihoyat yiroq joydagi bir yozliq uyda bola boqquchilik qilishga boshladi. Bola boqquchilik qilgan kunlari Mariyaning xizmatlari texim og'irlashgan kunlar bo'ldi. Dastlabda faqatla o'rganadigan Mariya bu qitim bola beqish bilan mashg'ul bo'ladi. Eshib qolgan vaqtlarda yana o'rganishni davomlashtiradi va yezi bolalarga dars o'tadi. Mariya o mezgilda jiyani Henrietta Mixaylovskaga yozgan maktublarining birida oqshomlari soat 9 da kitoblarning 5 ga o'talaydiganligi. Bunun bilan qolmay, atigan soat 6 da o'rnidan turib, kundalik ishlarini boshlashdan ilgari yana dars o'rganganligini bayon qilgan edi. U asnoda o'qiyotgan kitoblarni Mariya tövendeki sanab o'tgan edi. Danielning fizikasi 1-tomi tugadi. Spencerning jamiyatshunosligi, Paul Berisning anatomiya va fiziologiya darslari. Mariya bir vaqtda bir qancha loyiha bilan mashg'ul bo'lishning zehnini jonliq tutadiganligini aytdi. Aksicha bo'lganda davomli birla temaga markazlashish aslida haddidan ziyoda besim ostidagi miyasini bakli charchatib o'tadi. O'qib charchagan bir narsalarni tushunolmagidek darajada garanglashib ketgan chaqlar uchun bo'lsa, Mariya osonlikcha odamning aqliga kelmaydigan bir yo'lni topib olgan edi. Bundaq chaqlarda matematika yoki trigonometriya masalalarini yeshiman.
Bumu diqqatimning chechilib ketishining oldini oladi va meni qaytadan jonlantiradi. Bu mashg'ulotlar bilan birga Mariya yana dehqonlarning bolalarini tarbiyalashga tutishgan edi. Mariya xo'jayinining qizi Bronka bilan birlikda dehqonlarning bolalaridan tashkil topgan bir sinfga har kuni 2 soat o'qish, yozish darsi o'tadi. Uning bu ishlari bo'lsa, pozitivizmning danglik yozuvchisi Ilza Orzeshkovaning hikoyasidagi Antonna xonimga o'xshaydi. Antonna xeyli kichik yoshlardan tortib bir yot uyda bola boqquchilik qilishga boshlagan edi. Va fursat topsala, yo'qsul bolalarga bir narsalarni o'rgatish bilan mashg'ul bo'ladi. Hem o'zini taraqqiy qildirish, hem dehqon bolalarga bir narsalarni o'rgatish Antonnada shundoq bir ishtiyoqqa aylangan ediki, yotiqidagi chiroq kecha bo'yicha o'chmaydi. Mariyaning yotiqimi ana shundoq uningga o'xshab ketadi. Dehqon bolalarini tarbiyalash faoliyatlari organik xizmat ichida ikki jihatdan muhim o'ringa ega edi. Birinchisi, shu kamgacha dehqonlar qatlami bilan pomishchiklar va ziyolilar orasida tilga olgudek o'rtaq zamin shakllanmagan edi. Ziyolilarning mustaqillik va erkinlik degandek g'oyalari yezliqlarga nisbatan unchola cho'nqur ma'noga ega emas edi. Pomishchiklar bilan dehqonlar orasidagi munosabatmi ikki qatlamning o'rtaq kurash qilishiga his qo'shadigan munosabat emas edi. Uning ustiga ruslarning yer islohoti degandek tadbirlari ular bilan polshalik millatchilar orasidagi musofani texmi yiroqlashtirishni nishon qilgan harakatlar edi. Bu nuqtadan qaraganda dehqonlarning oqirishiga xizmat qiladigan hamma narsa ular bilan millatparvar ziyolilarni o'zaro yaqinlashtiradigan bir qadam deganlik bo'ladi. Ikkinchisi, ruslarning dehqon bolalarga beradigan ma'rifi ruscha edi. Buning dehqonlar bilan qilchilikmi aloqasi bo'lmaganligi uchun nodonlik bakli umumlashib ketgan edi. Organik xizmat tarafdorlarining bu jarayonda Mariyaning go'yoki hikoya qahramoni Antonna xonimga o'xshash dehqon bolalarga polsha tilida dars o'tishi, masalaning negizgi markazlashishi va ruslar vayron qilib tashlashga urinayotgan narsani yiltizidan mustahkamlash deganlik bo'ladi. Aradan uzun o'tmayla Mariyaning xiyollari bir-birlab reallikka aylanishga boshladi. Acisi Bronya uni Parijga akeldirganida u qizg'inlikni bo'shashtirmasdan, hatto uningdan kutilayotgan ijtimoiy mas'uliyatlarni to'liq ado qila olmagudek darajadagi mo'l kitoblari ichida hayotini davomlashtirdi. U yerda ismining fransuzcha nusxasi bo'lgan Mariya degan ism bilan Sorbonne universitetiga kirdi. Universitetga berib, ko'mir chiqimlarini tejab qilish uchun kech vaqtlargacha kutubxonada o'rganish qilgandan keyin yuqori qavatdagi kichik xonasiga qaytadi. Tamuqi yog' surtilgan non bilan choydan iborat edi. Noiti ayrim ahvollarda bu tizimlikka biror tal tuxum qo'shilib qoladi. Bir mezgil ozuqliq yetarsizligi tufayli davolanishga majbur bo'lib qolgan bo'lsa-mu, bir oz o'ziga kelmayla yana burunqi tirishchanligi va ozuqlanish odati bo'yicha darslarni davomlashtirdi. Bu jarayonda taqdir uni Pierre bilan uchrashtirdi. U mayli kishilik xarakter, mayli g'oyalari jihatda bo'lsin, Mariyani cho'nqur ta'sirlantirgan biri edi. Bir mezgil o'tgandan keyin Mariya uningdan tuvandagidek bir taklif oldi. Nihoyat go'zal bir ish bo'lgan bo'ladi. Men umid qilishga jasorat qila olmagudek darajada go'zal bir ish. Agar hayotimizni bir-birimizning yanida xiyollarimiz bilan sehrlangan bir shaklda o'tkazadigan bo'lsak, sening vatanparvar xiyollaring, mening insonparvar xiyollarim va bizning ilmiy xiyollarimiz. Uzun o'tmay Mariya bilan Pierre uylandi.
və xizmətlərini birlikdə davamlaşdırışqa başladı. Bu xizmətlər ularning hər ikkisini 1903 yili Nobel mükafatıga eriştirdi. Shundaq qilib, Mariya Nobel mükafatıga erishgan tunji ayol degan unvonga erishdi. Biroq u buning bilan bo'ldi qilmay 1911 yili ikkinchi qitim Nobel mukofatiga erishib, ikki qitim Nobel mukofatiga erishgan bir ayol bo'lish sifati bilan ilm arboblarimi yetolmagan bir rekordni yaratdi. Sab Polsha millatchisi va erkinlik jangchisi bu ayol butkul dunyo ismini biladigan Mariya Curie xonimdan boshqasi emas edi. Onun dövletiga va insoniyatga qilgan xizmatlarida yerib charchashni bilmaydigan muntazam xizmatlarining yiroq ko'rar, vatanparvar bir otaning ulug'vor g'oyaga ega bir muhitning she'rlari, asarlari, rasmlari, muzikasi bilan uningga o'xshash kishilarga ilhom manbasi bo'lgan san'atchilarning har birining muqarrar holda bir to'hfasi bor edi. Lekin bularning hammasining orqasida to'xtovsiz besimlar bilan Mariyaning va uningga o'xshash nurg'un kishilarning ichki dunyosida yotgan qobiliyatlarning xohlamay turib bo'lsa-mu g'idiqlanishiga vosita bo'lgan ruslarning to'hfasini astin chiqarmasligimiz kerak.